tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha qonunlarimizni o'zgartirdik, qaror, farmonlar qabul qildik. Erkinlik imkon juda katta, lekin shundan qanday foydalanyapmiz degan savol kun tartibida ko'ndalang turibdi. O'tgan yili har bir viloyat hokimi tadbirkorlarga o'zini viloyatida murojaat qabul qiluvdi. Mana endi vaqt soat keldi, bu murojaatning natijalari nima bo'ldi? Natijadorlikni ko'rib chiqishimiz kerak. Har bitta viloyat hokimi o'zini rayon kesimida aytish kerak. Qaysi rayon uyg'ondi, qaysi shahar uyg'onmadi? Viloyat, tuman, shahar hokimlari va sektor rahbarlarining asosiy vazifasi va zimmasiga olgan majburiyati yangi ish o'rinlari yaratib, ehtiyojmand oilalarni temir daftardan chiqarishdan iborat. Mana Sirdaryo viloyatida 10 oyda 12 mingta doimiy ish o'rinlari tashkil etilib, yil rejasi 130% ga oshirib bajarildi. Jumladan Gulistonda rejadan 2 baravar ko'p, Boyovutda 1.5 baravar ko'p ish o'rinlari yaratish yuqori bo'ldi. Cho'l rayonlarda Guliston bilan mana shu Boyovut rayonlarda qissa bo'lar ekan-ku. Boshqa rayon hokimlari ham o'ylash kerak. Natijada viloyatda temir daftarga kiritilgan oilalardan 12 ming ishsiz fuqaroning qarayib 90% bandligi ta'minlangan. Xuddi shunday Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahri va Kitob tumanida 2.5 baravar, Navoiy viloyatining Qiziltepada 3.5 baravar, Uchquduq, Navbahor tumanlari va Zarafshon shahrida 2 baravar ish o'rinlari yaratishda faollik ko'rsatmoqda. Lekin Buxoro tumanida yangi ish o'rinlarini tashkil etish rejasi atiga 30% ga bajarilgan xolos. Xuddi shunday Jondor tumani yetarli choralar ko'rmayapti. Prezident shuncha ishonch bildirib rayon hokimi qildi Do'stov bilan Kamalovni. Lekin ular umuman natijaga ishlamagani uchun bugun mana shu ikkovini ham ishdan olib butun respublika hokimlari bilsin. Hamma bo'yicha xulosa bo'ladi. Qizildan chiqmaganlar yil yakunigacha ketadi. Buxoro tumani eng zo'r tuman emasmi? Boyovut bilan teppa-teng tuman-ku, Buxoro shahrining oldidagi tuman. U eng namuna bo'lish kerak Buxoro tumanining hokimi. Hokim ketdimi? Ikkita rayonda ham, to'rtta sektor ham ketish kerak. Hamma harakatlarimiz xalqimizni og'irini yengil qilish, imkoniyatlar yaratish, lekin biz qo'ygan hokimlar to'g'ri tushunmayapti. Endi faqat odamlarni rozi qilgan rayonda hokimiga orden beramiz, lavozimini ko'taramiz. Boshqa hech qanday ko'rsatkich bizni qiziqtirmaydi. Agar hokim xizmat turlarini ham nazoratga olsa, u ham juda katta ishchi joy yaratayotgan manba o'zi. Shuni ham qilmasa, undaqa hokim bizga kerak emas. Bankiri bormi rayonda? Bor, bitta emas, juda bo'lmaganda 3 ta banki bor. Soliqchisi bormi? Rayon hokimini birinchi o'rinbosari, iqtisod kompleks rahbari bormi? Nimani o'ylayapti? Yo'lda xizmatlar qilsa bo'ladi. Har kuni o'ylash kerak. Nima usul qilsakki, ishchi joyini ko'paytirsak. 10 oy ichida bosh vazir qabulxonalariga 66 mingta murojaat kelib tushgan. Ularning 80-90%ini mana biz tahlil qildik. Tuman va viloyat darajasida hal etsa bo'lar ekan. Bu degani mana shu bizdagi tadbirkorlik tizimi rayon, shahar, viloyatda talab darajasida emas. Sirdaryo tumanini Muhammadiyev yil boshiga tadbirkorlar muammolarini kamaytirish bo'yicha va'dalar bergan bo'lsa ham o'z muammolari bilan murojaat qilgan tadbirkorlar soni 2 baravarga oshgan. Sirdaryo tumani hokimini Muhammadiyevni Mirzayev ishdan olasan bugun. Menga bunday odamlar kerak emas. 66 mingta murojaat 10 oyda kelmas edi. Agar joylardagi rahbar Mijozbay mahallaga tushib hal qilganimizda bu narsa bo'lmasdi. Har bitta rayonda yoshlarni alohida kichik sanoat zonasini tashkil qilamiz. Albatta infrastrukturani davlat qilib berish kerak. Biz hamma sharoiti bilan beraylik, keyin u o'zi ishchi joyi qiladi, yalpi ishlab chiqarishni ko'payadi, eksport qiladi. Mana men kecha Qashqadaryoda o'zim gaplashganim, menga ma'qul bo'lganim, yoshlar bizga ish ta'minlab bering, kerak bo'lsa orqamizdan 800 tani ergashtiramiz deyapti.